Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyelerimizle başlayımız. Bugünkü vaziyetimizni sözleyimiz leksiyada. Sıdıqacı Rozi, Washington'da sözleyimiz. Bugün çislaq 2024 yıl 4. ayının 1. günü haftığı düşenbe vatandaş. Bugün Torbetler'deki asaslı muhakemelerdeki mavzular nime deseniz? Birinci Rusya Prezidenti Vladimir Putin yana 150 ming kişilik harbiy qo'shin tayyorlashga buyruq tushirdi. Bunun buyrug'ichi bo'lganda hozir 150 ming kişilik harbiy qo'shin ehtimol deyishdi Donbassga hujum qilishi mumkin dedi. Şu vaqt yan Torbet'te nima deyildi desa, Krimiya osmonida Rusiyanın harbiy aeroplanlari, belki razvet qilib uchayotgan harbiy aeroplanlarmi yoki nima urib tushirildi. Buni endi Ukraina tarafdan yoki boshqa tarafdan bir isbotlaydigan gap chiqmadi. Ukraina urib tushirdi-da hisobda. Undan keyin andan Polsha prezidenti dediki, bir 2 kun burun shundoq dediki, hozir butun Yevropa urush holatida turyapti dedi. Şundaqla hozir bugünkü yana bir xabarda Polsha fidoyilari Ukrainaga yordamda bo'lib Rossiya qarshi Polsha fidoyilari urush qatnashdi dedi. Buning rost va yoki boshqacha ekanligini isbotlaydigan alayda yozma xabari yo'q. Rossiya tarafdan bu vaziyat mana shundoq vatandash. Endi Osiyo tarafda jungo munosabatlar albatta vaziyat qandoq desangiz, bugünkü Torbetler'deki muhim temalar mavzular dedik. Tayvan'ın sabık prezidenti Ma Ying-ju bugün 4. ayının 1. günüde Jungo'nun Şinjan şehriga kelib aeroplandan tushdi. Hozir u kishining Beijing yoki Jungo'da elib boradigan ziyorat mezgili 11 kun. Bu 11 kun ichida hozir belgilangan vaqt bo'yicha 4. ayının 8. günü Beijing'de reis Xi Jinping bilan ko'rishdi. Biroq bu hozir bevosita Beijingga tushmaganga qaraganda bu balki taktikalik bir taraf qilish bo'lib hisoblanishi mumkin. Hisoblanishi mumkin. Biroq bu 8 kun saqlaydigan bo'lsa, bu yerga eng asosli masala reis Xi Jinpingga ifoda bildirishi kerak. Yani reis Xi Jinping qo'ygan talablarga ma'qul bo'lishi kerak. Qanday talablarni qo'ydi? Masalan, Torbet'te mesela pulga qaraydigan yillar. Chenni xonimning Torbet'i değildi ki bu, hatta Tayvan bir davlat degan so'zni og'zidan chiqaramidi Ma Ying-ju deydi. Tayvan Kuomintang partiyasining sobiq prezidenti Ma Ying-ju hozir Tayvan bir davlat degan ismni og'zidan chiqarolmadi. Undaqda Kuomintangni inkor qildi degan gap, hatto o'zining prezident bo'lib Tayvanga saylanganligini inkor qildi degan gap. Bu vaqtda kimsan? Agar Tayvan bir davlat degan gapni og'zidan chiqarolmasan, sen kim? 8 yil prezident saylamada prezident bo'lib Tayvanga hukmronlik qilgan yoki rahbarlik qilgan yoki Tayvanni boshqargan bir prezident Ma Ying-ju bugun Tayvan bir davlat deganmisan, sen nimaga prezident? Gapning ochiqchi mana shu yerda vatandosh. Undan keyin hozir bu kishi Tayvandan Shenzhen shahriga tushdi. 4. ayning 8. kuni reis Xi Jinping bilan ko'rishishdan burun buning o'rtasidagi siyosat programmasi nima? Reis Xi Jinping bilan Ma Ying-ju o'rtasidagi siyosat programmasi nima? Biroz siyosat programmasi bo'lmasa, unda sen kim bo'lib reis Xi Jinping bilan ko'rishasan? Gapning o'zi bu yerda. Bu 2015 yili Singapurda bir qatim ko'rishgan edi 11 oyda. Shuningdan keyingi ko'rishish bo'lib hisoblansa 6-7 yil bo'lgan bo'ldi hisobda. Sen bu qatim ko'rishishning oldida vaziyat nima? Birinchi vaziyat vatandoshim, hozir 5. ayning 20 kuni yangidan prezident bo'lib saylangan Tayvanlik Lai Ching-te bilan muavin prezident Sun Mu-ching xonim vazifa topshirib oldi.
vazifa topshirib elishdan burun va yoki shu orliqdagi vaziyat Reis Shi Jinping uchun muhim, intayin muhim vaziyat, muhim vaqt deb qaralyapti. Biz toza tushunolmayapmiz, bu vaqtga nima ishga tutildi Reis Shi Jinping. Toza konkret bir ishga eg'iz gap bir yoqdan kelmayapti. Nimadan qo'rqadi? Masalan, Reis Shi Jinping 5-ayning 20-kunigacha bo'lgan musha orliqda nimadan qo'rqadi? Bu to'g'rida hech qanday bir fikr yo'q. Hozir siz shuni bilamizki, biz vatandosh Tayvanda asosiy qonun, masalan, Junhua Minguo hukumatining asosiy qonuni Tayvanda 7 qatim o'zgartirildi. Buningda Junguo degan ism yo'q. Bir Junguo degan ism yo'q. Bir Junguo degan ibora yo'q. Shundaqli Tayvan Junguoning bir qismi deydigan bir ibora yo'q. Yoki Tayvan tarafdan Junguoni birlikka keltirish deydigan bir ibora yo'q. Faqatla Tayvan. Ondaqda dunyoda kim o'ttirg'i chiqib Tayvan Junguoning bir qismi edi deyalaydi? Kim shundaq hukmni qila oladi? Bu mumkin emas vatandosh. Ondan keyin to'g'ri betlarda hozir 3-nuqtada vaziyat jiddiyligi nima desangiz, birinchi savol to'g'ri betlardagi bugungi birinchi savol deydiki, hozir Filippin endi ikkinchi Ukrainaga aylanamdi deydi. Filippinning hozirgi vaziyatidan qaraganda Filippin ikkinchi Ukrainaga aylanamdi. Tayvan bo'g'ozi Janubiy dengizga bog'lanib ketdi. Hozir turguncha biz Tayvan bo'g'ozi xatarligi va bexatarligi to'g'rida so'zlab keldik deydi Torbiti. Endi hozir Tayvan bo'g'ozi bilan Filippin taqim oroldir yoki Filippin davlati. Filippinning atrofidagi dengiz yuzi masalasi bir gavdaga aylanib ketdi, bir-biriga bog'lanib ketdi. Amerikaning ittifoqdoshlari, masalan Yaponiyadek, masalan Filippindek, yana boshqa ittifoqdoshlari hozir mushu tavallikka, Filippin tavallikiga nait zich o'rinlashtirildi. Axborot yashmisi 4-ayning 1-kuni YouTube. Axborot yashmisi bu Tayvanning bir televiziya kanali deymiz. Endi yana qaraylik, 24-yil oldin ko'rarlik bilan aytganda Qizil imperiya, ya'ni Jungo bir o'zgarish davriga kirdi. Yeshilmagan sirlar 4-ayning 1-kuni YouTube. Masalan, Jungo navbatda yeshilmagan sirlarim deganidek Qizil imperiya bir o'zgarish davri kiradigan bo'lsa, chunki shu o'tkalga, shu bosqichga, shu girvakka kelib to'xtadik. Turgun sizlarga iqtisod to'g'risi so'zildik, siyosatlar to'g'risi so'zildik. Endi chiqadigan yo'l boshqa yo'l qolmadi. Moliya tugashdi. Yerlik hokimiyatlar qarzga bo'g'ilib ketdi. Nima qilardi bilmadi, qandoq portlash. Buni hayron qolasiz vatandoshlar. Shu narsani ko'z tutsinki, hozir Amerika ovozi radiosining maxsus programma bo'yicha maxsus to'y yozuvchisi Gogwang apandi nima dedi desangiz, Gogwang apandi nima dedi desangiz, Jungo hozir o'zgarish davriga kirdi deysan. Men Jungo'ni o'zgarish davriga kirdi deyman. Jungo Qizil imperiya bu tinch yo'l bilan o'zgarishi kerakmi yoki qon to'kilishi kerakmi? Gap mana shu yerda deydi. Bu Hugo Wang degan 1987-yillarda Jungo'ning vaziri Zhao Ziyang bilan bir ishxonada ishlagan, hatto Zhao Ziyangning so'zlaydigan nutq tekstlarini yozib bergan va tadqiqotga qatnashgan odam. Shu vaqtdagi Zhao Ziyangning ishxonasidan belgilangan siyosatlardan aytganda 13-qurultoy mezgili edi. 13-qurultoyda belgilangan siyosatlar ijro qilingan bo'lsa, bugungi Jungo bugunkidek Jungo bo'lmay, boshqacha bir Jungo bo'lib o'tirib chiqqan bo'ladi deb yozibdi. Amerika ovoziga bu maxsus yozuvchi odam. Buningdagi bir savol qilib diqqat qilasiz, Jungo o'zgarish davriga kirdi. Tinch yo'l bilan o'zgaramdi va yoki qon to'kish bilanmi? Bu og'ir gap. Qandoq o'zgardi? Qon to'kish bilanmi yoki tinch yo'l bilanmi degan so'zning ma'nosini aytsangiz, Jungoning o'zgarishi
Agar radikal özgürüş şeklinde bulduğun bolsa kan tökülüdü deyin. Tinç yolu ile özgürüş şeklinde bulduğun bolsa bu Rusiyaça Gorbachevçe özgürüş hasıl kılış degenlik boludu. Məni şundaqda vatandaş. Ondan bu yerdeki en mühim nokta hazır dedik ki Filipin ikinci Ukrayna bulup kalandı. Amerika, Japonya armiyası şimdi deyli aldın kısap geldi. Cumhurbaşkanı Reis Xi Jinping hazır aldın kısap geçildi. Türkiye karşılaşış. Prezident Marcos Filipin'in prezidenti adakçı elişimen dedi. Demek bu tehdit aslında Cumhur Saksı kemerlerinin tehdidi aslında hazır. Amerika, Japonya, Filipin armiyası Sepras bulup aldığın septi tutdu. Bununla bugün obzorçu maçı sual koyup ne dedi? Reis Xi Jinping Amerika armiyası Japonya armiyası birlikte hazır. Filipin aralığı etrafında Sepras bulup Katar'a turdu. Endi siz neme kılışınız gerektir? Neme kılışınız gerek dedi. Bugün Tayvan'dan pul qaraydigan yıllar. Çinli hanım tünügün dedi ki kağız yolbaz. Kağız yolbaz dedi. Aynı çağda Mao Zedong Cumhur'un daisi Amerika'nın kağız yolbaz degen idi. Bugün endi kağız yolbaz kim? Dedi Çinli hanım kağız yolbaz kim? Mana vaziyet müşeye ketdi kağız yolbaz zadı kim? Endi hazır mayıncı qaytıp geleli başta aytkandak mayıncı 5. ayının 20. günüdün burun Cumhur'a yetip geldi. 4. ayının 8. günü Reis Xi Jinping bilen görüşüdü. Lekin bizning farzimizcha Reis Xi Jinping neme talep, neme fikir koydu onunla sabiq Tayvan prezidenti mayıncı qandaq ma'qul buludu degan şart bilen bo'lishi mumkin. Tuyuqsizlik görüşenmeydi. Şuna hazırki dünyada Reis Xi Jinping birden bir hacet mılgan adam Tayvan'ın muavini sadık prezidenti mayıncı. Ondan başka teşkili gruplar arkalık veya ikinci bir devlet arkalık Tayvan Cumhur'un bir kısmı idi degen söz ortaya çıkkanı yok vatandaş. Fakat birle mayıncı qani, mayıncını Beijing'e ekilip Reis Xi Jinping sözleşkende ama onu kandaqda bir siyaset ve programı maqul degizgende ama 5. ayının 20. günü Tayvan'da ötküzülediğin prezident vazife tapşırıp eliş murasimiga qandaq ta'sir ko'rsatish mumkin. Endi şu vaziyetlerinin içinde emmeden mesela bizni oylandırdıgan bir vaziyet şundak yetip kelyapti deyki vatandaş bu vaziyetning ma'nosi nima deseniz bu yil 7. ayda Washingtonda NATO'nun 32 devletning davlat rahbarlari qatnashadigan yuqori darajalik suhbat yig'ini bo'lib o'tdi ekan. 7. ayda Washington'da vatandaş. Bu NATO'nun yuqori darajalik yig'iniga hazır Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden, Yaponiyaning vaziri Fumio Kishidani taklif qildi qatnashishga. Koreyaning prezidenti Yool Apandini taklif qildi NATO'nun yuqori darajalik yig'iniga qatnashishga. Demek Asiyadagi iki devlet belki en sezgür devlet. Cumhur üçün en sezgür devlet hesaplangan. Çavuşan üçün en sezgür. Yaki Çavuşan Cumhur İttifak üçün en sezgür devlet hesaplangan. Japonya ile Kore devlet başlıklarını 7. ayda Washington'da ötküzülediğin NATO'nun yuqori darajalik yig'iniga taklif qilish bu vaziyet ramkisi içindeki işmi veya ki hazırgıca kalıplaşkan vaziyet ramkisi buzup etip yeniden bir vaziyet ramkisi teşkilleydiği işmi. NATO ötken yılı 5. ayda David Lager'da Prezident Joe Biden Çavuşan'ın Kore'nin prezidenti Yool'unu şundakla Japonya'nın vaziri Fumio Kishidani çakırıp David Lager'da görüştü. Bu nayet yukarı mertebe.
Aşındak mertebeydi bugün ende şu mertebenin konkretlaşkan kısmı desiniz mi buludu vatanda. Sebebi nime? NATO 7. ayda Washington'da yığın çakırdı. NATO'nun yok kurdarcılık rehberleri Washington'a cem buludu. Muşu katadı Yaponiya teklif kılındı veziri Fumio Kishida. Kore teklif kılındı prezidenti yol. Bunun özü bir gap vatandaşı. Halkara siyaseti bunun özü bir gap. Anda hazır NATO hem, Kore hem, Yaponiya hem, Amerika Koşmuş Ştatları hem, Filipin'in prezidentini koyup durayla o kişi kelenmeydi bu yığınga. Filipin vaziyeti, Tayvan boğuzu vaziyetinden aytqanda bu yerda Ulug Okean rayonida, Janubi Deniz rayonida, Tayvan boğuzu etrafida bir tehdit, bir hırs, Cumhur Kompartiyasının hırsı ve tehdidiga taqabil turish. Tashqaridan kelayotgan besim ishki jihatiga tehdit. Cumhur'un ishki qismida Kompartiya hukmronligi va rahbarligi qatlamida bir portlash paydo qilishi mumkinmi? Mana bu oxiri qo'ydigan savol emas. Dal mushu kunda hozir Rais Xi Jinping davlatning vaziri Li Changni o'zidan neri qilishga boshildi vatandosh. 27 kuni 3-oyning Beijingda chaqirilgan yillik taraqqiyot munbiri yig'iniga qatnashgan chet el moliya guruhlari buning ichida Amerika Qo'shma Shtatlari savdo jamiyatining 10 nafar rahbarini qabul qilib Rais Xi Jinping ko'rishganda asli bu tartib xizmat tartibi bo'yicha Rais Xi Jinpingning ishi emas. Buni Cumhurning vaziri Li Chang bajaradigan ish edi. Bunga yaqin keltirmadi vatandosh. Rais Xi Jinping bunun yakın keltirmedi. Vazir Li Changni. Şunda qaraganda onu bir qo'rchoqqa aylantirib qo'ydimi qandaq? Onun ta'siri qanchalik Cumhur jamiyatida yoki Cumhur hukmronlar qatlamada Li Changning ta'siri qanchalik? Buning uchun tavrinish va davolg'ush va yoki bir silkinish bo'lamdi yo'q yoki mutlaq hukmronlik, mutlaq huquq, mutlaq yani hakim mutlaq bir mustabid tuzum ostida bir kişinin degan bo'ladigan bo'lsa, balki unda umidli kutkili bo'lmaydi. Biroq hozir iqtisodning qistab kelishi, ichki vaziyatning qistab, ichki vaziyat deganda pul pahallığı, zavod fabriklarning taqilishi, ishsiz qilish, buning o'zini bir vaziyat deyli. Yani tashqi vaziyatni biz siz so'zlab kelyapmiz, Cumhur uchun aytganda tashqi vaziyat intayin og'ir vaziyat vatandosh. Hozir o'tgan tuniga nima dedik? Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Cumhur o'rtasidagi savdo tijorat borgan sir cho'kishga boshladi. Ana shunday gap. Vaziyat mana shunday gap. Gap oldimiz 5-oyning 20-kuni sobiq prezident Tayvan Mayonjuning Chongqurg'uliqqa kelib Rais Xi Jinping bilan ko'rishmoqchi bo'lganligi va ko'rishishi ta'siri qanchalik? Bu ishning Tayvan bo'g'izig'i va Tayvan hokimiyati, siyosiy hokimiyati qancha ta'sir ko'rsin? O oldimizdagi ishlar vatanda.